ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Ischanov bilan Ischanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori kelgan savol. Doktor, men yillar mobaynida 5ga 1 qildim. Meni bo'yim va vaznim kamroq, 98-yilman. 1.65 bo'lib qop ketdim, 50 kilogramman. Jussam ham kichkina. Agar 5ga 1ni to'xtatsam, men ham baquvvatroq yigit bo'lamanmi? Shunga javob bering degan. Azimbek va Azimbekka o'xshagan yigitlar. Mana kakraz 22 yoshida ekan bular. 22 yoshigacha men yigitlarni 5ga 1 umuman qilishiga qarshiman va jinsiy aloqa qilishiga qarshiman. Chunki bungacha hali organizm suyaklaringiz nig'iz to'liq bo'lib shakllanmagan bo'ladi. Lekin avvalambor niyatingiz bor ekan, mana shu ishingizni qoldiradigan bo'lsangiz, tez orada uzog'i 1 yil ichida 10-15 kg semirib qolishingiz mumkin. Qo'shimcha kasalliklaringiz bo'lmasa. Lekin endi bu 1.65 bo'yingizni o'sishiga garantiya yo'q. 25 yoshingizga 3 yil qoldi, yiliga 1 sm o'sgan taqdirda 1.68 bo'lib qolar ekansiz. Afsuski, yigitlar ayni o'sadigan 16, 14, 13 yoshlarida o'zini o'zi qoniqtirish yoki qizlarga borish, fohishaga borish bilan o'sishdan to'xtab qoladi bular. Chunki organizmi spermani ishlab chiqarishga barcha kuchni ishlatib yuboradi.